Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sevgi kanaliga xush kelibsiz. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'ling. Like bosing. Assalomu alaykum azizlar. Alhamdulillah. Tugadi. Nima tugadi deb o'ylaysizlar? Nima tugashini bilmoqchi bo'lsa. Assalomu alaykum azizlar. Tugadi deganda nimani nazarda tutdim? Alhamdulillah mana. Qodirxon serialining birinchi fasli o'z nihoyasiga yetmoqda. Bu ishlarda bizni sizlarga chiroyli qilib yetkazib berayotgan, qanaqa kadrlarni sizlarga qanaqa tushunarli hamma narsa o'z joyida yetib borayotgani uchun Farruh akamlarga katta rahmat. Assalomu alaykum, sizga rahmat. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Muxlislarimizga ham katta rahmat. Shunchalik bizni qo'llab-quvvatladinglar, shunchalik poddershka qildinglar. Xudo xolasa ikkinchi fasli tez orada bir oy muhlat ichida chiqadi. Shunga harakat o'zi ikkinchi faslni ham syomkalari 4 yoki 5 kunlar ichida olinishni boshlaydi. Barchaga rahmat. Oxiri Abdul aka ziyoratga keldi. O'sha o'zimizni nima bo'ldi? O'zimizni demang, o'zimizni chiqardi. Mayli, beravering. Yo'q, rasmga olib qo'ysan. Yo'yli qo'rqoq. O'ke. Yo'q, o'zingiz kimni to'g'riga qo'yibdi, to'g'riga. To'g'ri aka zak. Ay. Как раз Ну, лазы. Я они бы хотели. Я бля, о кем так ты шли? Хазин, шли, наш отхон, а шли, окей, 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 Atmetga qilmayman. Mana atmetga qilmayman. Matematika qilsam 50 ta odam o'tardi. Ayto 200 ta kam o'tardi. Maqtan